Короче, jigarlar, hozir qizlarni ovlaymiz, нахуй. Qizlarni ajalib olamiz. Mana shu ekran запись yoqsam bor, ovozim past keladi bor-u. Mana shu mikrofonni yoqib gapirsam, shuni to'g'irlashgan bilsa, kommentariyaga yozib yuborsam. Vo, vo, vo. Ma'nosi bor ekan. Nima gap o'zinglar? Assalomu alaykum. Qaysi biringlar kompyuterdan kirdinglar? Nima gap, tinchmisizlar? Nimaga chiqaverasizmi? Chiqaverasizmi? Yo'q, so'rovman, to'g'risini aytinglar. Aldamanglar baq. Men kirdim, doza. Doza, men kirdim. Ha, bo'ldi, okey. O'tiravering. Nima qilyotgandingiz, Boyam Bagiri? qo'shilib chiqib ketdim, bitta bola bilan. Boyam bitta o'ynab chiqib ketdim siz bilan qo'shilgan Nima holatda. deysiz, Toshkent? Nima qilyotgandingiz deyman? Tashlab gaplashib o'tirdim, maylimi? Voy, hamma gap sizda-yu, gapirib tashlanglar osmondan yerdan topib. Memanda bo'ladi hamma gap. Man nima g'iybatchi xotinmidim? Voy, man qayerdan bilay, qanaqa xotinsiz, voy? Mazgimisiz? Qarasam, populyarность Toshkent yutkazyapsiz ekan. qayerdan? Bittasi boya menda lobbida bittasi yutqizib qo'ygandi populyarностьda. 15 ta matak tashlab beraman deb. Как раз sizga tashlaymiz hozir. Chiqsin. Bo'ldi, tashlang aka. Ay, yo'q, voy, rahmat, shartmas. Shunga chiqsin shu bola hozir. Sotib olaman, populyarность. Bilmiyorum. Boyman, ne? Pul shaqillab keladi osmondan. Nima? Manga nima? Va qayerdan gapirasiz? Osmondan turib gapirasizmi? O'zingiz kelmayapti-ku sizni. Ha? Nima deyapsiz? Yo'q, boshlandi keyin bu Toshkent Abrimiz Qanga nima Mana, deyish mana. kerak? Ha, gap ko'tga tiqilgan bo'qmisiz? Nima deyapsiz aka siz? Ey, ko'tingga qoshig'ing tiqib qo'yaman, brat. E, superini cho'chag'i ko'p gapirmay jim o'tiray, to'xtabi. Mazga sikkim kelyapti-da. Mazga sikaylik. Superini cho'chag'imiz nechi? Superini cho'chag'i nechi? Voy, mana bu ishlamay qoldi flashok. Nas. Manga kelgan hech bola ishlamay qoladimi, bilmayman. Kim mazgisini sikamiz? U iPhone Nima gap akalar? Tinchmi, bo'lyaptimi, charchamayapsizlarmi? Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Voy, okey, nimaga? Voy, mana jonkam shu yerda ekan-u. Mana jonkam shu yerda ekan-u. U bila qani topib ekan? Jonka. Ha, shu yerda ekan. E, qidirib yurdim, shu yerga kiryapti-da, mazgi. Toshkentlikmisiz aka? Просто jonka u. Yo'q. E. Qizi bola. Bo'pti, nima gap o'zinglar, ikki qora ko'zinglar, akalar, tinchmi, hazil huzuli bilan. Internetiga ko'ra. Bilib qoldim, brat, Toshkentlik ekansiz. Nima deysiz, aka? Bozor. Men Andijonning kindigida turaman. Xo'p. Siz tarafda to'taq deyiladimi, aka, o'sha gap sizga tegishli. Siz uchun o'ylab topilgan o'sha gap, aka. Akajonim, akajonim, Nima degan so'z bilasizmi? Eshitmadim. Akajonim eshityapsizmi, brat? Onangni ama onangiz kelganda bo'lib qolgan avatar bolasi jalab. Voy, jalab. Jannatdan bir meni gapimni eshityapsizmi? Ha, gapiring, gapiring aka, gapiring. Ha, jon, unchalik gapirib yubormang aka, Toshkentlik ekansiz. Odam zerikdi-yu, u yoqdan bu yoqdan gapiringlar. Yo'q, Toshkentda qurdalar turadi. aka, deska qilasizmi tilingizga aka? Qaysi gapingga desa qiling aka? Aka, siz bizni so'kib ko'rganingizda destva qilib kelib, ana biz nima qila olasizmi? Yo, olasiz, biz boramiz aka, qizig'i yo'q. Bo'ldi, keling aka. Nomerimni beraymi aka? Telefon qilasizmi aka? Telefon Yebat qarab, senga nomerimni beraman. Telefon qiladi, telefon. Ha, bo'ldi. O'sha Toshkentlik aka esim bo'ldi. Kelsin aka, shu yerda kutib olaman. Kelsin aka. Qarang, banashga nomerimni ol. Ha, sikdim sani nomeringni. Men san qiz bolaman. Jalab, sani nomeringni olaman. Down, kallangni ishlab, без понятия, без sagon jalab. Eshit, qara, ey. Bo'lganda, bo'lib qolganda. Kelasan, qara, Andijonga. E, bo'lganda bo'lib qolgan san jalab. Kayfda bo'lib qolgan san harib jalab. Menga qo'tag'im, gap tortishma men bilan. Ey, jalab chiqarib yuborar ekan onangizki. Ay, Hamid aka. Nima gap, Hamid aka? Gap qizlarda bilan bizda problema. Mana bu ekran запись i yoqsam, mikrofonni yoqsam, ovoz past bo'lib qolibdi. Nima qilsa bo'lar ekan? Ko'taga sikish kerak to'g'ri. Nima deysiz? Bilmadim. Ha, o'shani bilish kerak, topish kerak. Man приложение lar yo'q App Store'da, e, onasini ham san. Ekran запись bo'lib ko'raylikchi, ekran запись экрана. Mana shuni o'tkazsa bo'larmikan? Qani ketdi, shuni o'tkazaylikchi. Bo'ldi. Ekran запись qilib aniqlaman, video qilaman, ko'ramiz nima bo'lar ekan.